Hurmatli akalar va chorva ishqibozlari, Sirdaryo viloyati Yangiyer shahridan soni 15 bosh yemga tashlashga tayyor bo'lgan novvoslarimizdan bir qator hozir videolarni ko'rsatib, xudo xohlasa yurishlarigacha imkon qadar ko'rsatamiz. Keyin narx-navolarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Soni 15 bosh Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar yemga tashlashga tayyor bo'lgan yirik, xudo xohlasa sifati o'tkir novvoslarimizdan. Keyin muqimi narx-navosi juda ham yengil. Bir qator eng maydaroqlardan borib ko'rsataveramiz. Bir qator narx-navolarni tanishtirib o'tamiz. Kelaverasiz. Eng puli yengillari mana shular bo'ladi. Eng puli yengillari mana sifatlarini o'zlaringiz ko'rib olasizlar. Qop-qora, xudo xolasa, ko'mirga botirilganday, tim qora, rangi toza, tiniq mollar. Yo'q, yo'q. Hurmatli akalar, bo'lmasa eng arzon narx-navosidan boshlayveramiz. 15,5 million so'm mana shu novvosimiz. Eng 15 million 500 ming so'm. Yoshiga keladigan bo'lsak, 1 yashar atrofida. 1 yashar atrofida 15,5 million so'm oxirgi narx-navosi. Mana bu novvosimizga keladigan bo'lsak, 17,5 million so'm. Gibrid. Gibrid novvosimiz, lekin o'zimiz местный novvosimizni sotaveramiz, lekin ikkalasi gibrid, qolgan hammasi местный novvoslar. Xullas, 17,5 million so'm. Mana bu uchala novvosimizga nima deyapti? Video bitta chiroyli bitta video qo'yib yuboring. Molni o'zini qo'lida video qo'ying, o'zi mol shuni odam bitta tan oladi. Uchalasini bir joyga olaman degan akalarimizga 18 million so'mdan bo'lsa baraka qilamiz. Bir joyga bo'lsa faqat mana shu qashqa, qora i ola novvosimiz. 18 million so'mdan oxirgi narx navosi. Videoni boshida yana qaytarib o'taman. Har bitta novvosimiz narx navosini aytyapmiz, oxirgi narx navosini aytib o'tamiz. Misol uchun telefon qilib bozorga olib boradigan bo'lsa, misol uchun 25 million kam bor deyman, oladigan odam 15 milliondan boshlayveradi. Endi bizniki aksariyat onlayn savdo qiladi, shuning uchun bo'ladigan narx navosini aytib o'tyapmiz. Ma'qul. Xullas, mana bu novvosimiz. 19 million so'm bo'lsa baraka qilamiz. Qorasi, Qizilchi. 19 million so'm. Bo'ylari ham taxminan 1.20, 1.20 oshiq shu atrofida. Buni osimizdan xuddi shunaqa bo'ylari примерно 1.20 lar chiqadi. Narx navosi 18,5 million so'm. Xohlagan joylarga solishtirib, eng oxirida aloqaga chiqaversalar, eng arzoni shu yerda demaymiz. Bu qancha ekan? Bu ham zo'r ekan. Mana shu narx qancha? Novvosimiz ikkalasini bir joyga narxini aytamiz. Ikkalasi bir joyga bo'lsa 19,5 million so'mdan. Ikkalasi bir joyga bo'lsa, juda ham sifatli o'tkir novvoslar. Rosa arqon ko'rmagan. 19,5 million so'mdan. Mana shu ikkalasi bo'lsa 19,5 million so'mdan. Yaxshi video qilasizlar, mana shuni. Juda ham o'tkir novvoslar ikkalasi. Ikkalasi ham zo'r ekan. Xullas, qolganlari 6tasini bir joyga bo'ladigan bo'lsa, 20 million 500 ming so'mdan. Mana shundan boshlab 6tasi bir joyga bo'lsa, ha, 6ta. 6tasi bir joyga 20 million 500 ming so'mdan. Aloqaga chiqaversalar, har bittasini bitta o'zini xuddi video qo'ying, o'zi chiroyli terilib turibdi. 20 million 500 ming so'mdan 6tasi bir joyga bo'lsa, kelmagan bitta video. Mana buni ola novvosimiz ham o'zini xuddi turibdi. Soni 15 bosh. Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Mana bu novvosimizchi. Juda ham ko'cha, sut buzog'i narxida. Hurmatli akalar, kimlardir Mickey Mouse sotyapti, qulog'iga sirg'a urib, yo'q. Hammasi местный novvos, hurmatli akalar, местный novvoslar. Savdogar akalarimiz bilan aloqaga chiqaversa, olib borib sotaman degan akalarimizga ham foydasi chiqadi. Mana shu 6 tani tanlashga kim kelsa ham qiynaladi. Bir joyga bo'lsa tanlashga 20 qiynaladi. million. 6tasi ham hammasi zo'r, bir-biridan zo'r. Xullas, kimgadir bu yoqsa, kimgadir mana bu, kimgadir 15 bosh. Hammasini bir joyga olaman degan akalarimizga, bir joyga hammasi. Ichidan misol uchun eng kichkinasini tashlayman bo'lsa bo'lmaydi. 19 million 100 ming so'mdan bo'lsa, dastavkasiga alohida bo'ladi, kelishamiz. Bir joyga bo'lsa 19 million 100 ming so'mdan, 19 million 100 ming so'mdan. Har bittasini ham narxini aytib, hisob-kitobini qilib olsinlar o'zi. Oladigan akalarimiz hisoblab ham bo'ladi. 19 million 100 ming so'mdan dastavkasini kelishamiz. Katta-katta sizga yuk bo'lar ekan. Kimda kim pullar tayyor bo'lsa bosib yuboradigan joyidan. Narx-navolar hozir yem arzon, somon, beda presslar bu yil вообще arzon bo'lib ketdi. Xullas, aloqaga chiqaversalar 99lik 490 33 44. Yana kimgadir qanaqa video kerak bo'lsa, hozir alohida bitta videoga olamiz. Batafsil yana bir videolarni olaverasizlar, ko'raverasizlar. Aloqaga chiqaversalar, g'unojinlarimizdan bor sotuvda. Yemga tashlashga tayyor bo'lgan 20 bosh g'unojinimiz bor. Bosib yuboringlar. Manzil Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar. Bo'ldi, o'chiraverasiz. Sayr sog' salomat bo'lasizlar.